Ты если бутерыш. Пацаны, пацаны, вот так, ты вот сюда стань, местами поменяйся. Вот, вот, вот так, вот. Bo'ldi, syomkani tugatdik, hozir rekvizitlar yuvishga olib boryapman. Aha. Aha. Qaytib chiqaman. Assalomu alaykum. Здорово, брат. Как, пацаны? Ebi, sizlar anavi-ku. Вот yangi bloger, aka uka Kuti. A, Kuchiyevlar, Kuchi. Nechinchi seriya? Sakkiz. Sakkiz. Ha, восьмая, yo'q, man bir ko'rganman. Juda zo'r. Lekin kamchiliklaringiz bor. Kamchiliklaringiz bor. На, подержи, сейчас. Yo, biz ham serial olyapmiz. Какой сериал? Неважно, biz ham ko'p yildan beri shu bozorda yuribmiz. Har xil kontentlarni, trendlarni bilamiz. Sizlarga maslahatim, har xil yangi trend yaratinglar. Chunki hozir zamon talabi shunday. Вот sizlarda фишка bor komandada, вот ikkita manga o'xshagan rangdoshlarim. Вот sizlarda ham, siz operator ham manimcha. San такой kattaroq rakurs. Iloji bo'lsa 0.5 ga, chunki u dinozavrni qara, sig'maydi kadrga. San ko'p o'zing urma. No, xafa bo'lma, xafa bo'lma. Hayni, bizada ham bo'ladi shu narsa. Bizada ham ko'p negativlar bo'ladi, yozaydi, so'kaydi, hammadan o'tish kerak. Lekin bitta iltimosim sizlarga, pulni o'ylamanglar. Iltimos, pul orani buzadi chunki. Faqat kontent qilinglar, ijod, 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 pul bo'ladi. Ey, bolalar, akang gapida jon bor, to'g'ri aytyapti. Aka, kimsiz o'zi? Что, не узнали, что ли? Нет. А Сайфулло? Sayfullo. Пошел ты. Матушка земля, белая береза. Ber sumkani. Ko'karmaysizlar bu turish.